Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun dushanba kuni 21-mart, hammani Navruz bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga omad, ishlariga Alloh baraka bersin. Navruz bayramini yaxshi o'tkazinglar. Bugungi desyomkamizda mana ko'rib turganingizda Edilboy qo'chqorlar keldi. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani devoni oldamiz. Sabirjon ukamizning xonadonida 12-12 raqamdagi Edilboy qo'zi qo'chqorlar keldi mana. Bular qo'za, bular Sabirjon hammasi, ha? Ha? Nechta keldi, xudo xolasa? 50 dona aka. 50 dona keldi mana. O'tgan safardan usbet qilmay qolganlar bo'lsa, mana yangi partiyalar keldi. Urug'likka va boqqani ishqozlar bo'lsa, xudo xolasa zo'rlardan keldi. Shularni siyomga qilib, sizlarga chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yorma dumba, raketa dumbalardan keldi. Like'ni bosib chorva guruhlariga iltimos videolarimizni podlista qilib tarqatavorasiz degan umiddamiz. Iltimos tarqatishda yordam berasizlar. Qani siyomkamizni boshladik bo'lmasam. Chop. Ana. Qo'zlarni zo'rlariga turasa, yemga deb Sabirjon bular qanchadan endi bular aka? Bular keli narxi ham kelishtirib beraman hayotiga. Yo'ldagi berasam oq ham zo'ragan, juda uzun ekan bular. Qanchadan berasiz optimga boqadiganlarga yo 5 ta 4 ta 2 ta qilib urib qoladiganlarga qanchadan narxlari? Buni hali o'tgan safargina chiqardim, pashti te aka, unaqada farqlab bormaydi aka u bilan aka. Buni 50 tani olganga aka 22 oxiri narx aka. 50 tani olganga 2000 aka. 50 kilo kilosi aka. Trivazni, ha? Trivazni. Oldi 60 kilolik qo'ylar bor aka. Oldi 60 kilolik. 50 tani hammasi narsa dastaga qilib chiqib berasiz. Qilib beraman aka. Qilib berasizmi? Bularga yaxshimiz. Boqqani bak bana urukkan zor ekan ana ichidan urukkan aşı zorları var ekan. Qo'zlarga keringlar, qo'zlarga baho beringlar. Qo'ylarga shapaloqlar bo'lsin dedi, yormadim ba, raket edim bular mana. Oy, katta 55 kilodan katta ekan bu. Qo'rg'olar ham to'g'ri ekan. 22'den xullas 50 tane olganga agar tanlab oladigan bo'lsa kelishilgan holda qilib berishadi. Soni 50 dona. To'g'risi zo'rlardan ketdi. Kecha kechqurun kelgan charchoqlari bor. Yemga olib tashlaydiganlar qurbonlikgacha o'sha nimagacha yetildirib olsa bo'ladi. Xudo xolasa. Uni etlar dumbalari ham zo'ragan. Shu oq menga yoqdi mana shu oqingiz. Uzun ekan jon. 2 ta bor ekan oqingizdan, ha? 2 ta, 3 ta bor ekan mana. Hozir yana bo'g'oz so'raganlarga bo'g'ozdan va enabollardan ham bor. Enabollarda ham zo'rlari bor. Keyin sog'inmay ichkilar, ha? Sabirjonning ichkilari bor. Sutga, masalan, dorilikka oladigan ichki kerak bo'lsa, ichkilarda ham o'sha zo'rlari bor. Videomiz oxirroqda chiqadi. Videomizni o'tkazmasdan ko'rib turasizlar. Lekin qo'chqorlarga gap yo'q, tavsiya qilaman. Edilboydan mana ishqozlari boqadiganlarga qo'yxonani qilib, qaytdan qo'yasam ekan bo'ladi deb yurgan akalarimizga mana ben bunlar telefon kılıyorlar. Kırgızistan'dan bari özler alıp geliyordu. İşon meselelerin Sabırcan'ın alakaya çıkırsa işte Kırgızistan'da bazarda yürüyen videoları var. Taşa verişlerdi. Özlerin kül olası. Ya kim olsam billah bari eğlendirmem gelişi oraya adam. Ben uzun eken ha? Gap yok oyun maşin. Metrem kap gelişti de. Bu metre ölçerliğinde ötken seferi görüşüp. Bunlar hem uşa 85 ise geriye belantik. 82, 80, ol 85 santimetre belantik de koçkarlar ona. Ben bana telefon kuladım. Nomlarda uşa 91658-12-12. Taşlak Devo Tekstil diyor onu da. Hani böyle Devo Tekstil var bana görüyorsun bana. Aşka atta Kızılız'dan ya Devo Tekstil. Anlıcan'dan hem hemen kendine hem keseye çarra kadar. Yolda boyu da çöyleşken adaşı komiyet hiç kaçan. Laka sataşa verişen. Hazır yandık nümelerde kuştuğumuz? Solular mı? Solular ama yine bollardan ama var. Yine bollardan ama var hazır ha. Yozum sigiller var. Echkilar mı? He, echkilar. Echkilar var, Xudo xolasa ularni ham ko'rasizlar. Lekin qo'chqorlar zo'r ekan, rasa yemga tashlaydigan. Bular yem yemagan, bular o'sha tog'dan kelganmi endi bular? Ha? Ikki ham zo'r ekan deb o'ylaydi. Baqvat qo'ylar ekan mana. Boqib maza qiladi. Shustirligi ham zo'r ekan bular, shustirligini ko'ryapsizmi вообще mana. Xullas tavsiya qilinadi, chiroyli qilib berishadi, telefon qilaverasizlar. Sabirjon shu mahalgacha yo'lda qilib berishgan. Kelib ustira savdoni qilsangiz va boshqada ustidan savdoni qilib barakasini olib kelsangiz inshaalloh yaxshi baraka topasiz. Xudo xolasa hali birontasi noligan yo'q xudo xolasa. Baraka top, rahmatlar aytib qo'ya xudo xolasa. Nimaga qo'ylar puli ham yaxshi hayotiga keyin o'zgarishi ham zo'r aka. O'zgarishi ham zo'r. Siz elidan hammasini sal tushuning yana.
Bitta pul tashlasa hammasini BMW'dagi akalarimizga. Toshkentda akalarimiz iltimos qilishgan. Optimda arzonroq qilib o'zi savdolashib beradi bitta sanaga. Endi hayotdagi bitta gapda mana misol o'zingiz ham chiqaryapsiz. 4 oy, 5 oy, 6 oylik qo'zilarni misol aka 2 million, 2 million 200 gacha sotishyapti misol. Uni oldida bular to'xli qo'ylar aka. Misol olib baraka topaydi aka. Dali puli tez o'sadi olgan odam aka. Ama 3 aylık 4 aylık oylarda 1.5 milyondan deb sotishyapti. Misol sotildi, mana 16 dan sotildi aka. 3 oy 4 aylık qo'zsalardi. Endi ular aka keyingi yilga mashinani qo'yib bo'ladi aka. Misol. To'ppa to'g'ri. Endi uni olib aka keyingi yilgacha bu qo'y. Endi hamma puli bor, aqli bor deydi. Hamma o'zi nimasidan fikridan kelib chiqib olaveradi, lekin qo'ylar yaxshi, tavsiya qilinadi. Toza, eng asosiysi sog'lom qo'ylar. Xudoxolasi yo'lda qilib beradi. Elvon qilasizlar. Plus yuradi, xudoxolasi qo'ylar. Yemlasa aka kuniga plus yuradigan qo'ylar. Mana bunaqa ham sho'xlardan ham, shustrlardan ham bor ekan mana. Bezorlari ham bor ekan. Xullas, likeni bosib qo'yasizlar, ishqovozlarga telefon qilaverasizlar. Hozir endi sovliq yana bolalar sovliqlarda va echkilarda zo'rlardan bor ekan. Echkilardan ko'rsataman. Ular qarang. O'zimizning dehqonchiliklar ular. Dehqonchilik echkilari bor, lekin yaxshi echki, sut beradigan echkilar. Hammasi yaqin bo'lgan. Mana hurmatli obunachilar, qo'ylarimiz kelyapti. Daladan boqib kelinyapti degan bular. Jinni ozgina kutib qoldik. O'sha ko'kotlar deb yurib ekan. Sovliqlarni gigantdan ketdi. Mana qara, mana to'g'ayib turibdi mana shu. Bugun ertali tayyota kelmas. Bugun ertali mana qara, jonivor. Qo'shqordan katta sovliqlar. Tug'dirib beramiz, tug'dirib. Egizacha aka, naqd emas, avvaloq xudo, lekin tug'dirib beriladi. Egizacha aka. Mana shu bu qo'shqormi, sovliqmi bu? Sovliq aka. Mashalloh, turishdi qarang buni. Necha kilo chiqadi bu? Aka, bu ikkovi ham 110 kilodan ham berdi, 100 kilo tepasi. Mana yelni rasa to'libdi lekin, ha? Bu bugun ertada deyapman, o'zi qiynalib. Dashga olib chiqmay qo'yaringmi, dalaga olib chiqmay qo'y. Chiqimiz, bo'ldi, olib chiqimiz. Qo'zilarni qarang. Bular qanchalar, nechinchi mana uchun mana jinolingan mana. O'ta katta sovliq ekan shu. Bo'g'ozmi yo bolasi bormi? Bo'g'oz mana shu. Qo'ydi zo'ri mana hurmatli obunachilar, mana qo'ydi qarang. Mana Liza deydi-yu. Mana qo'chqor, sovliq. Qo'chqor deboray deb qani. Bitta tuppa, ikkinchisiga bo'g'oz. Qo'ydi qarang. Yelkani qarang, yani belni qarang, yana bir qarajib ketdi jonivor, mashalloh. Qancha mana shu qo'yingiz? Ishqoz bo'ldim. Jonivor toza edil boy ekan ammo, oshqot degan. Qanchaga beradi? Bular ena bolalardan qimmat, oldin aytib qo'y aka. Nimaga qimmat endi? Bolalilardan qimmat. Sababi aka, endi biz ham yaxshi pul yo'ganmiz aka, hammasi holiga qarab aka. Zo'r narsa ekan, yo'lbarsga o'xshaydi jonivor, turishini qarang. Bularni junna qo'yish nima bo'ladimi ular ham, ha? Qanchadan kelmi? Ena bolalar qanchadan kelmi? Bolalar qo'chqor sovliq aralashmi? Eng oldi nechinchi tug'ishga bular? Birinchi ikkinchi tug'ishlar. Birinchi ikkinchi tug'ish qo'ylar, ha? Mana qo'chqor ekan, mana qarang jonivor. Qo'zilari qarang kattaligi. Necha oylik mana shu qo'zilar? Bular aka 1 oylik endi bo'ldi. Eng oldi 1 oylik bo'ldi. Eng oldi 1 oylik. 1 oylik haligi 3 oylik. Soliq chiqardimi? U ko'p Toshkentga, Gulistonga sotildi. O'tkazib, yomg'irda chiqarganlarimizni. Ularda hozir 3 ta 4 ta qolgandi, bitta. 3 ta 4 ta bor ularda ham, ha? Endi yangilar, mo'la afg'on savdolar yangi keldi. Mo'la qarang jonivorlar. Mana shu savdolar ham hozir 18 kilo qo'zichalar, 18 20 kilo kelaveradi. Bu ham 15 20 kilo. Bo'g'oz. Yormadim began bu ham. Faqat qo'y tikani ichida yugan ekanda qo'ylar. Qanchadan ena bolalar qanchadan beradi ena bolalarni? Bol ena bolalarga gaplashadi. 4.5 milliondan. Kam bormi? Kelishaveradi, zicha bicha. Mana uchi mana o'sha yeringiz. Buni aka chinishda buni. Tishi yaxshi, ikkita tuqqan qo'y, uchinchisi yo'q. Tuqsi uchinchisi ularni. Buni bo'ladigani 500 dollarga beraman aka, bu kattani. Kam yo'q. Qo'ydi qarang kattaligini. Shunaqa hali vodiy yetib kelgan yo'q, aka bular katta savol. Qovurg'ular bilinmay ketdi jonivor. Bizga keladi-da aka. Ana qo'y. 500 ga bo'ladi hali. Bu ham shu. Egizak tug'ish tug'sa qancha beramiz mana buni? Endi aka kelishamiz. Bu tug'ay deb qopdi, yelini qarang tug'ilganini. Aka bu. Yelini qarang jonivorni, mashalloh. Ammo mana qo'y zo'raygan hurmatli obunachilar. Ishqovozlar bizga tavsiya qilinadi. Hozir echkilar deyin chiqadi, echkilarga shoshmay turinglar, echkilar chiqaramiz. Qora quloqingiz qancha buni? Buni bolasi bilan 5 millionga beraman o'zini. Bo'lish, ha? Bolasi ham olami? Yo'q. Bolasi olami o'sha ona? Ola bas, ola boshqaniki. Ola mana munik. Qaysiniki? E, to'sa qori, nima deb turibsan? Qayda tursan? Ola buniki. Nima turibsan? Ana, bu ola buniki ekan. Qo'chqor aka. Bitta afg'on, o, ketayotgan afg'on ekan o'sha, afg'on ekan. O, yurib ketyapti.
Haydar çıkıyla bak. Oqsoqlu düşen oqsoqlu. Qozlari zo'raga hurmatli odamlar, hozir bozorlarda etti betti sotayotgan o'sha 1 million 300, 1 million 400 degan qo'zlardan kattada. Qo'zlar. Mana, mana qo'zlar qarang. Baqvat qo'zlar. Mana hozirgi maqtagan qo'ylarimizni qarang, jonivor. Ba'zi buni Edilboy baqvat degan o'ta. Bir qarich baland degan bundan, bir qarich. Chini prechini, qani chini otchi. 3-chi bolasimi deyman, 3-chi bolasimi? 3-chi bolasimi? 15 kunlik bolasi. Oqtiki. Ha. Qo'chqarmi? Endi tushdi. Sog'liqchi ekan, ha? Oqtiki ekan bu. Yer tushga yo'q hali, aytaman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Buyuravering. Oqti bolasi ekan mana. Ana. Qo'ylarni qarang jonivor. Xullas telefon qilaverasiz 658 12 12 91 lik. Hozir echkilarni ko'rsatamiz. Mana bunaqa sherlardan kelibdi-ku, sovulg'a ekan mana shu qarang. Qo'chqor deb buni ko'rib. Qo'yga baho beringlar, like bosinglar. Shapaloqlar bo'lsin qo'ylar uchun, deydi-ku. Echkilarni chiqaramizmi? Ha, echkilarni chiqaramiz. Hurmatli obunachilar, mana echkilar. Echkilarni zo'rlarida mana Sobirjonning o'zining echkilari. Ularda oldin keyin ham chiqaramiz degan Sobirjon sotmayman deb ruxsat berishmagandi. Mana xudo xolasa hozir endi hammasi bo'g'oz ekan, sotiladi ish qog'ozlari bo'lsa. Bular hammasi bo'g'ozmi bular endi? Ha, aka. Ali birovga sotsang xizolat olib qolmaydi deb uzi apparat bo'lsa tekshirtirib berdi aka. O'zingiz, ha? Ha, mashina ichki 4 oylikdan o'tgan aka. 4 oylikdan o'tgan. Qanaqa paroda bu? Bu o'sha nimalarda Bishkekdan kelgan aka. Nechinchi sinf tug'adi endi bu? 4-sinf tug'adi. 4-sinf tug'adi. Tug'adi, lekin 2 tadan tuqqanmi, 3 tadan tuqqanmi bu? 3 tadan 3 ta. O'tganingizda 3 ta tuqqan bo'ladi. 3 ta tuqqan. Necha sut beradi bu? Xo'p, aka 4 litrgacha sut beradi bu echka aka. 4 litrga. Qancha narxi buni? Buni o'zini aka, xo'p, o'zini 4 million qilib beraman. Bo'ladi. Naqd bo'g'oz aka. 4 million juda qimmat. Mana 4 million. Aka, echki 1 millionga echki beradi, bolalisini. Sutlilikda aka. Biz o'zimiz Bishkekda o'sha paytda 300 dollarga olganmiz aka. Bularchi, bular qanaqa bo'ladi? To'qonlar. Ganlar hammasi aka. To'qonlar hammasi ganlar to'rtalasi ham? Ha, turuv ham ganlar aka. U shu shohligam aka. Bishkekdagi ham u ham gap yo'q sut beradi aka. Bu mo'la necha oylik mana shu to'qonlar? Xo'p, hozir to'shli oy-oygacha aytib beraman aka. Mana mashinalar bor-ku. 4 oyligi o'tgan mana. Mana shu qashinga aka, nariga aka. Mana Maroyechka aka, bu ham 4 oyligi o'tgan aka. 4 oylik. Necha oyda tug'adi o'zi bular? 5 oyda tug'adi aka. 5 oyda tug'adi. 5 oyda tug'adi. Mana aka, uyimizda tug'ilgan aka. Buni ota o'tganlar, otasi, onasini aka 5 millionga Andijonga sotdi aka. 5 litr sut beryapti hozir ham. Ertalab ketishsa bo'ladimi? Ha, hali to'xtagan. Mana endi chipizdi bu. Bu ham bo'g'oz 91-si bo'ladi. 91-si. Uyimizda tug'ilgan mana shu. Qancha mana shu echkingiz? Xo'p, buni o'zini 200 dollarga beraman o'zini bo'ladi ham. Bo'lish 200 dollar. Mo'larchi to'qonlaringiz. Ularda hayotdagi 3 milliondan ham beraman. Endi aka, suti ham eng kami aka 2 litr beradi aka echkilar eng kami. Shunga garantiya to'qondan keyin. Bermasa qaytarib olaman. Qaytarib olaman. Ha, eng kami 2 litr aka. 6 litr. Echkidan chiqaring, echkidan chiqqanda ko'pchi so'rashadi men echkilar zo'rlar to'qonlar. Munochi bunoyingiz. Bu aksi aka nima? Sutni zo'r beradi degan shu dedingiz ha? Mashina bilan shohlining zo'rini mashinalar beradi. Bu qanaqa paroda endi bu? Bu ham o'sha Qo'chqorlar hayratda. Bitta tuqqan, tuqsa ikkinchisi bo'ladi. Bu ham 4 oylik bo'ldi aka. 4 oylik. Kelinlari ham rosa chiroyli. O'zimiz bitta-bitta qilib, endi o'zimizga zo'ridan yiqqanmiz-da aka. Bu taka ekan, sotilmaydi ekan bu. Sotimiz 200 dollarga shu qo'zchalikda olganman. 2,5 3 oylik. Uloqchaligida, kichaligida. 200 ga olganman o'zim aka. Buni yana xudo xolasa ulug'i. Hammasi mashinadan qochgan aka. Hammasi, ha? Hammasi mashina. Hammasi mashinadan qochgan ekan bu. Bu qanaqa paroda bu? Nemis paroda. Nemis paroda. Nemisaga xidi yo'q ekan buni echkini. Xidi yo'q aka. Xidi yo'q ekan, haqiqatda xidi yo'q echki ekan buni. Takani. O'sha A'dan qochib kelganda chetdan. Qo'chqorlar, nima aytdim, mana qo'chqorlar bor, yemga, uruqqa, liboydan bor mana bitta. Anaroqda qo'chqorlardan tashqari yana qo'chqorlar bor mana. Bular ham bular qanchadan qanchagacha narxi? Bular 2,5 dan aka, bizga kelishadigan joyi bor. 2,5 dan kelishadigan joyi bor. Bu haligi sovliqlar, mana afg'on qo'sovliq mana. Haligi katta gigant. Mana. Lekin bitta xonadonga aka, misol sutni dori xudo xohlasa hali bir ichsa ham biz o'zimizdan shu lechim sutni ko'p ichamizu. Xullas bitta sigirni sutni beraveradi, bu ham bo'ladi. O'rtacha bitta. Qanchagacha tuqqanang nechagacha sut berar ekan? Aka, bular 1 yil
tuqqanlar tuqqungacha sut beradi. Qochmasa dalchi ketaveradi ya'ni. Qochsa uje tug'ishgan to'xtaydi. 2 oy tug'ishga 3 oy qolganda to'xtatadi. To'xtatadi. Qochgandan keyin ko'y 2 3 oy qolganda to'xtatadi. Ular eshiklar zo'r, hammasi qo'l bola. Bu eshiklarni men 2 yil 3 yildan beri ko'rardim, shu yerda turardi, mana sotilyapti. Joy zarilda aka, o'shani joy nima bitladi. Joy yetmayapti aka, qo'yga. O'shani iloji bo'lsa sotib yuboramiz. Bo'lmasa aka o'zimiz boqamiz. Shu hurmatli odamlar, telefon qilaverasiz echkilarga. 2 4 6 7 ta echki bor ekan, ha? 7 dona echki bor ekan. Ishqibozlarga telefon qilib bog'lanib kelaversiz. Sog' bo'linglar hurmatli odamlar. Shuning bilan syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha bayramni yashat o'tkazinglar. Chorva guruhlariga iltimos, podlistsa qilib tarqatib yuborasan degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.